Onu, kun tertibi bo'yicha kimda qanday fikrlar bor? Kun tertibini ovozga qo'yamiz. Demak, kun tertibi ma'qullandi. Bugungi majlisimizda mana ko'rib turganlaringizdek tegishli vazirlik va idoralar vakillari, hukumat vakillari ommaviy axborot vosita vakillari ishtirok etmoqdilar. Qonunchilik palatasining YouTube'dagi rasmiy sahifasi orqali to'g'ridan to'g'ri efirga ham uzatilyapti. Demak, 11 ta masala yuqorida aytganimizdek kun tartibiga kiritildi. Shulardan 10 tasi qonun loyihalarini ko'rib chiqishga qaratilgan, bitta masala parlament so'rovini yuborishga oid masala. Kun tartibidagi qonun loyihalari, demak, mamlakatimizda amalga oshirilayotgan izchil islohotlarning huquq asoslarini mustahkamlash yanada takomillashtirish bilan bevosita bog'liq. Mana birinchi masala probatsiya to'g'risidagi qonun, pensiyaga masalalarga oid qonunlarni ko'ramiz, yo'l harakatini tashkil etish to'g'risidagi masalalar va shunga o'xshagan juda ko'p masalalarni biz, demak, bugun sizlar bilan ko'rib chiqishimiz kerak. Shuning uchun shoshilmay ko'ramiz, tushdan keyin ham soat 15 ta ishimizni davom ettirish ko'zda tutilmoqda. Demak, kecha va undan oldingi kunlarda qonunchilik palatasidagi siyosiy partiya fraksiyalarda bu masalalar bir necha marotabadan ayrimlari ko'rib chiqildi. Ko'pgina bahs, munozaralar bo'ldi. Hali deputatlarimiz savollari ham bor. Demak, ikkinchi o'qishga kiritilayotgan qonunlarimizni fraksiyalar to'la qo'llab-quvvatladi. Shu sababli ikkinchi o'qishga taklif etilyapti. Birinchi o'qishda kiritilayotgan masalalarda albatta savollar bor, lekin uni ikkinchi o'qishda ko'rib chiqish imkoniyatlarimiz ham bor. Hurmatli deputatlar, kun tartibidagi masalalarni ko'rishga o'tsak bo'ladimi? Birinchi masalamiz, shunday bir taklif bor. Birinchi masala bilan 6-chi masala bevosita bog'liq. Shu masalalarni birinchi, ikkinchi qilib ko'rib olsak, chunki shunga taklif etilgan mutaxassislarimiz hammasi bitta tarkibdan iborat. Agar qarshi bo'lmasanglar. Birinchi masala probatsiya to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonun loyihasi ikkinchi o'qishda kiritilyapti Mudofaa va xavfsizlik masalalari qo'mitasi tomonidan. Hojamqulov Qadratqul Abduqodirovichni minbarga taklif etamiz. Qo'mita a'zosi yig'ilishimizda Abdullay Bekmurod Toji Mirzayevich ishtirok etdilar, ichki ishlar vazirimizning o'rinbosarlari. Rahmat. Yakubboyev Odiljon Abdujonov vazirlar mahkamasidan ishtirok etyaptilar. Farmonov Baxtiyor Po'latovich, Madolboyev Feruz Yusupovich, Abdurahimov Muxtor, Hoji Akbarovich, Ahmedov Lola O'ktamovlar ichki ishlar vazirligida dedi mutaxassis sifatida ular ishtirok etyaptilar. Marhamat, Hazratqul Abduqodirovich, qisqacha birinchi o'qish bilan ikkinchi o'qish o'rtasidagi, demak, kiritilgan o'zgarishlar, yangiliklar to'g'risida qisqa gapirib bersangiz oldi. Assalomu alaykum, hurmatli spiker, hurmatli deputatlar, majlis ishtirokchilari. Mazkur qonun loyihasi joriy yilning 7-iyun kuni bo'lib o'tgan Qonunchilik palatasi majlisida birinchi o'qishda ma'qullangan edi va o'tgan vaqt davomida ishchi guruh tomonidan loyiha ikkinchi o'qishga tayyorlandi va bugun muhokamaga kiritilmoqda. Muhokama qilinayotgan qonun loyihasi kelgusida sud tomonidan tayinlangan axloq tuzatish, ozodlikni cheklash, muayyan huquqdan mahrum qilish va majburiy jamoat ishlari jazolarini ijro etish, shuningdek shartli hukm qilingan va jazoni o'tashdan muddatdan ilgari shartli ozod qilingan shaxslarning xulq-atvori ustidan nazorat qilishni tartibga soluvchi yagona qonun sifatida qaralmoqda. Mazkur qonun loyihasida probatsiya tizimining umumiy qoidalari, probatsiya xizmati faoliyatini tashkil etish tartibi, probatsiya nazoratidagi shaxslarning huquqiy holati, ularning xulq-atvorini baholash mezonlari, ijtimoiy moslashtirish, umuman olganda probatsiya sohasidagi munosabatlarni tartibga solish bilan bog'liq barcha masalalar tartibga solinmoqda. Hurmatli deputatlar, ruxsat bersangiz, ikkinchi o'qishga tayyorlash jarayonida amalga oshirilgan asosiy masalalarga qisqacha to'xtalib o'tsam. Avvalo, ishchi guruh tomonidan qonun loyihasining birinchi o'qishdagi muhokamalarida deputatlarimiz tomonidan bildirilgan fikr va mulohazalar, takliflar hamda berilgan savollar alohida e'tibor qaratildi. Ishchi guruh tomonidan ikkinchi o'qish tayyorlash jarayonida loyihaning strukturasi alohida ko'rib chiqilib, loyihaning mazmun mohiyatidan va yuridik texnikadan kelib chiqib, moddalar ketma-ketligi o'zgartirildi. Ayrim normalar alohida yangi moddalarga o'tkazildi yoki qator moddalar chiqarildi. Shuningdek, yangi moddalar bilan to'ldirilib, qonun loyihasi 6 bob 74 ta moddadan 9 ta bob 74 ta moddadan iborat tahrida ikkinchi o'qishga tayyorlandi. Xususan fraksiyalardagi muhokamalarga qonun loyihasida berilgan prinsiplarga ham qator savollar tug'ilgan edi.
Şundan kelib çıkıp işçi gruptaki muhakemeler neticesinde loyihadagi 10 prinsipten asosiy 5 prinsipler kaldırılmakta. Probatsiya faoliyatida muhimligidan shuningdek xalqaro tajriba va qonunchilik texnikasidan kelib chiqib, loyihaga probatsiya faoliyatini amalga oshiruvchi subyektlar deb nomlangan alohida bob qo'shilmoqda. Hamda probatsiyani amalga oshiruvchi va ishtirok etuvchi organlar va muassasalarning vakolatlari belgilanayotgan, demak 10-chi moddadan 21-chi moddalarda o'z aksini topmoqda. Qonun loyihasida shaxsni probatsiya hisobiga olish tartibi belgilangan qator normalar soddalashtirilmoqda. Fraksiyalar deputatlari tomonidan ko'p muhokama bo'lgan. Demak, probatsiya nazoratidagi shaxsga nisbatan elektron kuzatuv vositasini, demak elektron braslet qo'llash bilan bog'liq normalarga ham takliflardan kelib chiqqan holda o'zgartirildi. Xususan elektron kuzatuv vositasini ozodlikdan cheklash jazosini o'tash davrida jamoat tartibiga tajovuz qiluvchi huquqbuzarliklar uchun tuman shahar probatsiya bo'linmasi boshlig'ining qarorgasidan, shuningdek avval 16 yoshgacha edi, buni 18 yoshga to'lmagan fuqarolarga taqdim etilishi, taqilishi ko'zda tutildi. Hamda 6 oy muddat berilgan edi, buni fraksiyalarimizda, deputatlarimizda, ishchi guruhning ko'rsatmalariga asosan tavsiya etilmagan, demak buni biz 3 oyga tushirish bo'yicha ma'qullandi. Loyihaning 35-chi, 40-chi moddalaridagi sud tomonidan belgilangan taqiqlar, cheklovlar va majburiyatlarning bajarilishi ustidan probatsiya nazoratini amalga oshirish bilan bog'liq belgilangan normalar to'liq qayta ko'rib chiqilib, qator o'zgartishlar va tuzatishlar kiritildi. Mazkur normalarga deputatlarimiz tomonidan ham ko'p fikr va takliflar bilan shu bilan birga e'tirozlar ham bo'lgan edi. Haqiqatda mazkur normalar amaliyotda qo'llash bilan bog'liq anchagina savollar keltirib chiqarishi mumkinligidan kelib chiqib, qator tuzatishlarni va barcha deputatlarimizni aniqlashtiruvchi normalar bilan deputatlarimizning fikrlari o'rganildi va normalar bilan aniq to'ldirib qo'yildi. Umuman olganda qonun loyihasining aksariyat moddalariga yuridik, texnik hamda tahririy tuzatishlar kiritildi. Aniqlashtiruvchi normalar bilan to'ldirildi, amaldagi qator qonunlar bilan muvofiqlashtirildi. Yuqoridagi ta'kidlaganimizdek, qonun loyihasining 2-chi o'qish tayyorlash jarayonlarida deputatlarimiz tomonidan bildirgan barcha fikr-mulohazalar, takliflar atroflicha muhokama qilindi. Aksariyat takliflar asosli deb topilib, inobatga olindi. Yalpi majlisda barcha masalalarni deputatlarimiz bilan kelishib olib, birga ishlandi. Qolaversa, fraksiyalar yig'ilishlarida qonun loyihasi 2-chi o'qishda ko'rib chiqilib, bir ovozdan ma'qullandi. Hurmatli deputatlar, hurmatli spiker, qonun loyihasining dolzarbligini hamda muhimligini inobatga olib, qonun loyihasining asosiy maqsadi fuqarolarning huquq va manfaatlarini himoya qilishga qaratilganligini e'tiborga olib, qo'mitamiz sizlardan mazkur qonun loyihasini 2-chi o'qishda modda-modda ma'qullab berishlarini so'raymiz. E'tibor uchun rahmat. Rahmat. Marhamat, savollar ma'ruzachiga bormi? Hurmatli deputatlar, muhokamani sizlar bilan kelishib olishimiz kerak. Reglament talablaridan kelib chiqib, biz modda-modda ovoz berishimiz mumkin yoki bobma-bob ovoz berishimiz mumkin. Qaysinisini o'tkazaylik? Bobma-bob, chunki juda ko'p birinchi o'qishda ham savollar bo'lgan, qizg'in muhokamalar bo'ldi. Ma'ruzachimiz aytgandek, juda ko'p deputatlarimiz bu qonunga juda yaxshi e'tibor qaratishdi. Chunki bizda shunday jazolar bor, jinoiy jazolarni ichida bizning jinoyat qonunchiligimiz ham anchagina nima deydi? Insonparvarlikka oid nimalari bor jazolar, mana muayyan huquqdan mahrum qilish, majburiy jamoat ishlari, axloq suyati ishlari, ozodlikdan cheklash tarzidagi shunday jazolar bor. Bu ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolar. Demak, bu yerda ham guman, ya'ni insonparvarlik nuqtai nazaridan bo'ladi. Endi bu jazolarni ham ijro etish uchun ma'lum bir chegaralar, ma'lum bir qoidalar, ma'lum bir tartiblarni o'rnatilishi kerak. Mana shu har xil qonunda shu jazolarni ijro etish, uni ustidan nazorat qilish har xil qonunlarda edi. Buni bir yaxlit probatsiya, balki bu so'z ham boshqachadir, lekin baribir bu ko'p mamlakatlarda shunday yuritiladi. Juda yaxshi bir xizmatni, hamma narsani bir joyga mujassamlashtirib, ularni vakolatlari nafaqat bu sohada ichki ishlar organlari, balki juda ko'p tashkilotlarni ham ishtiroki bo'lishi kerak, ular aniq yozilyapti. Shu sababli, demak, deputatlarimizda juda ko'p takliflar bo'ldi. Qo'mitada, ishchi guruhida bu takliflar alohida muhokama qilindi. Mana bu yerda mutaxassislarimiz o'tirib, ular ham faol ishtirok etishdi. Demak, ancha aniqliklar kiritildi.
Şunun için taklif var, bab mı bab, avazge koysak, ne deyizler? Madde madde ötemiz. Kanunun namı birinci bab, birinci madde bu içi, savallar. İkinci madde. Üçüncü madde, asasi düşünceler veriliyordu. Dördüncü madde, asasi prinsipler. Akram-ı Abdümalik, Abdümütaliviç, merhamet. Assalomu alaykum hurmatli Nurjon Mendixonovich, assalomu alaykum hurmatli deputatlar. Demak, mazkur moddada probatsiyaning asosiy prinsiplari ko'rsatib o'tilmoqda va ikkinchi o'qishga tabaqalashtirish va yakka tartibda yondashish degan prinsip qo'shilyapti. Demak, mazkur huquqiy norma nimani anglatadi? Nima maqsadda bu yerda qo'llanilyapti? Mana shu masalaga aniqlik kiritib berishingiz rahmat. Yaxshi. Yana Rahmonali Bahrom Marufjonovich, siz ham savolingizni berib oling. Assalomu alaykum hurmatli spiker, hurmatli yig'ilish qatnashchilari. Asosiy prinsiplarda oxirgi oshkoralik prinsipiga to'xtalyapti. Agar qonunchilikni ko'radigan bo'lsak, shaffoflik va oshkoralik prinsipi ko'proq nomlangan va aynan ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunning 5-chi moddasi ham oshkoralik va shaffoflikka o'zgartirilgan. Agar shunga to'g'rilansa, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Marhamat, ma'ruzachiga so'z beramiz. Ahmad Abdumalik aka, savolingiz uchun bu yerda chunki yo'nalishlar 6 yo'nalish bor, demak, ijroni muayyan hukmdan ijro qilinganlar, demak, mahkumlarni 6 yo'nalishi bor bu yerda. Shuning uchun biz tabaqalashtirish so'zini qo'shdik-da. Bu yerda. Ya'ni siz ayting, tabaqalashtirish va yakka tartibda yondashish prinsipini 8-chi moddada ochib berishga harakat qilingan. 8-chi moddada bu ham mana shu probatsiya xizmatidagi muhim nimalardan, prinsiplardan bittasi. Agar shu 8-chi moddadagi prinsipni deylik amalga oshirsa, bu ham demak, o'z-o'zidan shuni aytadi, ham o'zini nimasini beradi. Maqsad beradi. Ikkinchi savolga marhamat. Ikkinchi savol. Oshkoralikka aytdilar bu kishi. Oshkoralikni prinsipi demak, bu Ichki ishlar vazirligini qaysi moddasini aytdilar? Shu Rahmonali, marhamat, qaytarib yuboring savolingizni. Oshkoralik prinsipini o'zgartirish kerak. O'sha ichki ishlar organlari to'g'risida 5-chi moddada ham yozilgan shaffoflik va oshkoralik. Demak, shaffoflik. Shaffoflik. Ochiqlik yoki shaffoflik desa ham bo'ladi. Endi ichki ishlar organlari shunaqa. Bu yerda shaffof bo'lishi sal qiyinroq bo'ladi. Shaffof degani individual ishlaydi ba'zi bir shaxslar bilan. Individual ishlaganda uni shaffof qilib bo'lmaydi, uni ko'rsatib bo'lmaydi. Yoki bir guruh shaxslar bilan ishlaydi uni. Lekin faoliyatni oshkoroq borish kerak. Lekin aniq bir mahkum bilan yoki huquqi cheklangan odam bilan nima suhbat qilyapti, qanaqa unga chora ko'ryapti, nima uchun jazolayapti, bu narsani shaffof qilish menimcha to'g'ri kelmaydi. Hamroyev Alisher Shonazarovich. Rahmat so'rganingiz uchun. Juda to'g'ri savol va to'g'ri javob berdingiz, hurmatli spiker. Shaffof deganda biz tashqaridan shu tizimni kuzatib turish yoki shu tizimda hamma ikir-chikiri ko'rinib turish kerak tashqaridan. Shaffof degan, lekin bunday holat bo'lmaydi, chunki individual har bir shaxsga individual uni shaxsiy hayoti bor, individual yondashib ishlanadi. Uni shaxsiy o'sha probatsiya nazorati ostidagi shaxsning shaxsiy hayoti hech kimga oshkor bo'lmasi kerak. Uning demak, individual hayoti, shaxsiy ishlari ommaga oshkor bo'lmasi kerak. Shuning uchun bu yerda shaffoflik so'zini olib tashlandi, oshkoralik. Lekin ushbu davlat xizmati, mana shu probatsiya xizmati o'z ishini oshkora olib boradi. Shaxsga tegishli bo'lmagan, lekin o'zini prinsiplari bo'yicha o'zini xizmatini, faoliyatini oshkora olib boradi. Rahmat. Rahmat. Endi bitta narsa bor. Milliy qadriyatlar bor, milliy urf-odatlar bor. Hech kim kafolatlagan emas, himoya qilgan emas. Kimdir ehtiyotsizlik orqasidan qandaydir jinoyat sodir qilib qo'yadi. Va hozirgi aytilgan jazolarga mahkum qilinadi. Bu qonunni talab. Buni ijro etishda ham shu tabaqalashtirish degan narsa juda bir to'g'ri narsa. Yakka tartibda yondashish. Ba'zi odamlar bor, qudalik, andalik, qandaydir o'sha qishloqda obro'li odamlar bor. Uni ertalab ichki ishlarga chaqirib kechgacha ushlab o'tirishi o'zi unga jazoni eng kattasi shu. Shuning uchun bular bilan individual ishlashga to'g'ri keladi. Ularga kerak bo'lsa uyiga boriladi yoki boshqa vaqtlar kimdir qandaydir ijtimoiy holati boshqacha, kimdir moddiy holati boshqacha, kimdir oilasi har xil, kimdir
Oyda başka kandaydır iş düşken sağlığı çatak oladı. Şunun için itibar kıyken bu şeyler bana probatsiya hizmetteki şunday bir nimalar vazili yaptı ki yani ki bana 12. maddede görü yapsalar ki hatta şu ki probatsiya nazorattaki şahslar sağlığını, halatını mecburi ve profilaktik tibbi kurulukla ötkedişini tahminleydi. Hatta şu derecede adamlar düşkünlükle düşüp sağlığı yap karamaya koyuşum. Cüde nazik mesele benim için şeffaflığını belki koyuş gerekemez, koysak adamlar uzun arazı buladı. Bir vaxtlar aytilardı ki, sütke çakırsa bu argısı kemezdi köpçeliğin. Ben dedi, kuda endemi aldı, ne buladı? Sütten mi yürüttü deyilgen gepleri iştigemez. Çünkü bu yerde cüde individual, yandaşki kanunlu kabul kılınışı tekedeki mazmuniyem şundan ibaret. Bari bir saval benim için doğru buldu, şunu muhakeme kılgemiz yakışı buldu. Merhamet 5. madde, 6. 7. 8. 9. madde. Görev Kadir Asadovich. Assalomu alaykum, hurmatli spiker, hurmatli deputatlar. Hurmatli spiker, 9. madde bo'yicha emas, 8. madde bo'yicha gapirmoqchi edim. Bu yerda mana shu yakka tartibda yondashish so'zi atamasi. Bu yerda birinchi o'qishda taklif etilayotgan variantida individuallashtirish deb berilgandi-da. Lekin birinchi o'qishda ham, ikkinchi o'qishda ham men nazarimda sal unchalik o'rinli chiqmagan, shuni individual yondashish prinsipi deb ketilsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Agar yakka tartibda yakka tartibda yondashish deb beradigan bo'lsak, bu shaxs yo'qoladi bu yerda. Asosiy o'ringa choralar chiqib qo'yadi. Ya'ni choralarni yakka tartibda qo'llash nazarda tutilishi mumkin. Shuning uchun mana ko'pchilik ham o'z so'zlarida mana yuqoridagi chiqishlarda ham individual yondashish degan atamani qo'llashdi. Shu jumladan o'zingiz ham hurmatli spiker individual yondashishni bir necha marta ta'kidlab o'tdingiz. Shuning uchun tabaqalashtirish va individual yondashish prinsipi desak, o'shanda shaxsni biz yo'qotmagan bo'lardik degan fikrdaman. Marhamat, men qarshi emasman. Lekin bu qo'mitada menimcha lingvistik ekspertiza o'tkazgan bo'lar, tarjimonlarga murojaat qilgan. Solihib Erkin Tohirovich. Assalomu alaykum, rahmat. Demak, to'g'ri ko'tardingiz, qo'mitada juda ko'p muhokama bo'ldi, Qodir Asadovich. Lekin biz lingvistik ekspertizadan o'tkazganda ham shu bir to'xtam keldi, chunki ayrim qonunchilikda mana individual predpriimatel bor, yoki tartibdagi predpriimatel. Shundan kelib chiqib shu to'xtam keldi. Menimcha hozir bu maqbul, mutaxassislar ham shuni maqullashdi. Balki individual degan to'g'ridir, Erkin Tagirovich. Yakka tartibdagi tadbirkor ruschasida individual predpriimatel deydi. Uni sal boshqachada bu yerda yakka tartibda degani sal nimaroqmas bu alohida qandaydir so'z yetmayotganga o'xshaydi. Individual yondashuv desak sal mazmuni boshqacha bo'larmidi? Boshqa qonunlarda bormi individual so'zi? Agar bo'lsa qaytsak ham mayli edi lekin. Maqul, agar deputatlar shunaqa taklif bersa. Kim bu yerda bizga yordam beradi? Hamroyev, nima deysiz? Individualga qaytsak degan. Hurmatli spiker, men qarshi emasman, lekin bu yerda e'tibor bergan bo'lsalaringiz, agar ijtimoiy psixologik baholash haqida gap ketyapti. Bu baholashni o'zini prinsiplari bor, o'zini terminologiyalari bor ekan. O'sha terminologiyalarda o'zbek tilidagi ilmiy ishlarda yakka tartibda degan gaplar bor ekan. Mana qada Alisher aka, yakka tartibni qo'llash, mana siz o'zingiz qo'llaysiz. Siz mana qo'llaydigan organsiz bo'lsangiz, yakka tartibni siz qo'llaysiz. Individual degani ko'pchilik qo'llashi mumkin. Aniq bir shaxsga nisbatan uni hamma tomonlarini e'tibor berib, unga alohida qo'llaniladi degan individual. Mazmun buzilib ketib qolyapti. Yakka tartib degani qo'llovchi odamga nisbatan aytilyapti-da. Biz hozir bu yerda qo'llanuvchiga e'tibor qilishimiz kerak. Shuning uchun Erkin Tagirovich, individualga qaytinglar, yaxshi bo'lardi. Erkin Tagirovich, tushunarlimi? Tushunarli. Mirjon Madaxonch, argumentlaringizni qabul qilamiz. Demak, individual bilan tushunarli. Xo'p, demak, hozirgi savol bergan Qodir Asadovichga rahmat aytamiz. Birinchi bobni ovozga qo'yamiz, marhamat.
Rahmat, qo'llab-quvvatlagan. İkinci bab, 10. madde. Xudoyberdiyev Zafar Rahimovich. Assalomu alaykum, hurmatli spiker, hurmatli deputatlar. İkinci bobda, agar nomlanishiga e'tibor qaratsak, probatsiyani amalga oshiruvchi, probatsiya nazoratini amalga oshirish yetimaklashuvchi hamda probatsiya nazoratida ishtirok etuvchi subyektlar to'g'risida gap ketyapti. Meni taklifim shundan iboratki, qonun loyihasini 13-bob, 13-moddasida, shu bobda 13-moddasida probatsiya nazoratini amalga oshirishga ko'maklashuvchi subyektlar alohida moddada avval ko'rsatilyapti, keyin ularni vakolati beriladi. Shuningdek 19-moddada ham ishtirok etuvchi subyektlar sanab o'tilyapti, keyin ularni vakolati beriladi. Lekin probatsiyani amalga oshiruvchi subyektlar alohida moddada ko'rsatilmayapti. Buni 10-moddada Vazirlar Mahkamasidan boshlab ketilyapti. Bir xillikni ta'minlash uchun yo 13-19-moddalarni chiqarib tashlash kerak yoki amalga oshiruvchi subyektlar alohida sanalib o'tadigan alohida shu 10-modda o'rnida modda qo'shish kerak. Rahmat. Savol tushunarlimi? Marhamat. Fikrlar aytinglar. Savollar tushunarli. Rahmat Safar aka. Mana aytayapti, probatsiyani amalga oshiruvchi bir. İkincisi probatsiya nazoratini amalga oshirishga ko'maklashuvchi va uchinchisi probatsiya nazoratida ishtirok etuvchi subyektlar deyapmiz-da. Probatsiya nazoratini amalga oshirishga ko'maklashuvchilarni biz beryapmiz 13-moddada. Hop. Probatsiya nazoratida ishtirok etuvchi subyektlar 19-da beryapmiz. Lekin probatsiyani amalga oshiruvchi kim degan savol ochiq qolyapti. Solihov Erkin Tohirovich, marhamat. Demek Zafar Rahimovich bergan takliflari o'rinli, mantiq bor. Yagona bir xil yondashuvni ta'minlash uchun bu taklif bildirildi. Endi biz bu narsani ham muhokama etgan edik. Bobga bunday qaraganda o'zi tushunarli kim birinchi sanab o'tilayotganlar amalga oshiruvchilar. Lekin hech qanaqa joyini ko'rmaymiz muammoligini. Agar lozim topsangiz bitta moddani ham qo'shib ketishingiz mumkin. Sanab o'tamiz. Birinchi 13 modda qilib shu amalga oshiruvchi subyektlar deb Vazirlar Mahkamasi, Mahalliy ijro hokimiyati va hokazo. Yagona yondashuvlikni ta'minlash uchun faqatgina shu taklif ham shuning uchun bo'ldi. Xo'p. Buni ko'rsatmay o'tsa-chi, o'zidan o'zi tushunarli-ku. 10-chi, 11-chi, 12-chi modda shu probatsiyani amalga oshiruvchi organlar. O'shaning uchun ham ko'rsatilmagan. Keyin ko'maklashuvchi degan albatta savol tug'iladi, shuning uchun ochish kerak uni. Alohida ketyapti. 19-da ishtirok etuvchini alohida ochishimiz kerak. Shuning uchun menimcha bu yerda alohida modda qilishyapmiz. O'z-o'zidan tushunarli. Nima deysizlar? Marhamat, nechinchi moddaga kelgandik? 10. 11-chi. 12-chi modda. Bitta savol bor Erkin Tagirovich. Probatsiya nazoratidagi shu 12-chi moddani oxiridan 2-chi xat boshisiga e'tibor qilamiz. Ya'ni 6-chi betda probatsiya nazoratidagi shaxslarni ijtimoiy moslashtirishda ko'maklashgan davlat organlari, muassasalari va tashkilotlar xodimlarini, shuningdek nodavlat, notijorat tashkilotlarini hamda fuqarolarni o'z vakolati doirasida rag'batlantiradi. Ani shu qanaqa rag'batlantirish mumkin? Albatta, ba'zi tashkilotlar ish joyi ajratib beradi bularga, to'g'rimi? Ba'zilar bir qandaydir ko'maklashadi. Ularni, demak, probatsiya idorasi, ya'ni Ichki ishlar vazirligi probatsiya xizmati rag'batlantirar ekan. Bu juda yaxshi, buni olqishga sazovor. Shuni biz mexanizmini kim ochib beradi? Bekmurod aka, kim mutaxassislardan birortalar bizga tushuntirishi, amaliyotda bormi? Va kelgusida agar amaliyotda bo'lmasa, qanday buni amalga oshirasizlar? Va qaysi mablag'lar hisobidan? Erkin Tagirovich, marhamat. Nurjon Xon, juda yaxshi savol berdingiz. Amaliyotda o'zi huquqni muhofaza qiluvchi organlarda, shu jumladan ichki ishlar organlari tomonidan fuqarolarni, shu jamoat tashkilotlarini rag'batlantirish mexanizmi bor. Adashmasam, Vazirlar Mahkamasini qarori bilan tasdiqlangan tartib bor. Endi ko'proq o'ta aksent o'sha huquqbuzarliklarni aniqlashdi.
profilaktik ishlarda faol ishtirok etishga qaratilgan tartib edi. Ushbu qonun qabul qilingandan keyin o'ylaymanki, shu qonunosti hujjatlariga tegishli o'zgarishlar kiritib, bu narsa ham nazarda tutiladi. Bu juda ahamiyatli. Mana deylik, shu probatsiyaga tegishli jazolardan bittasi axloq tuzatish ishi. Axloq tuzatish ishi ham ikki xil bo'ladi, o'z joyida hamda ichki ishlar organlari belgilagan joyda, men adashmasam. Ko'p tashkilotlar rahbarlari, shu tashkilotning kollektivlari, demak, nima deydi, ishga olishdan bosh tortadi, shunaqa ishga joylashtirishda muammo chiqadi, lekin ko'pgina tashkilotlar ularga ish sharoiti yaratib, ularni tarbiyalashda, qayta tarbiyalashda o'zini hissasini qo'shadi, albatta ular ishlarini tahsinga sozaman. Lekin rag'batlantirish chorasi qanaqa bo'ladi? Minnatdorchilik xati jo'natiladimi? Yo pul mukofoti beriladimi? Yoki qimmatli bir sovg'a beriladimi? Men shuni bilmoqchiman. Bitta qonunda yozdik. Ertaga so'raydi fuqarolar. Qani, nima qilib rag'batlantirding? Birinchi mikrofonni ulaymiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli spiker, hurmatli deputatlar. Savol juda ham o'rinli bo'ldi. Darhaqiqat hozir aytib o'tdilar, Erkin Tagirovich, fuqarolar bilan bog'liq munosabatlanish Vazirlar Mahkamasining qarori bilan, demak, fuqarolarga qandaydir tashakkurnoma bildirish orqali, rag'batlantirish, pul mukofotlari berish orqali, ya'ni Ichki ishlar vazirligining byudjetdan tashqari mablag'lari hisobidan ularni shu tartibda rag'batlantiriladi. Davlat organlari, tashkilotlari, muassasalarini mas'ul xodimlariga keladigan bo'lsak, agar ushbu mas'ul xodimlar ushbu probatsiya nazoratidagi shaxslarga ijtimoiy moslashtirishda yordamidan kelib chiqqan holatda ularga nima deydi, vazirlik idoralarining rahbarlari nomiga rag'batlantirish yuzasidan bir xatlar kiritish orqali, demak, bu fuqaro mas'uldor shaxslarni, demak, rag'batlantirishga biza taqdimnoma ko'rinishida kiritamiz. Yaxshi, bu yerda taqdimnoma to'g'risida gap yo'q, lekin rag'batlantirish to'g'risida gap ketyapti. Mayli, bu ham bir ijobiy nima. Xudoyberdiyev Zafar Rahimovich. Rahmat, hurmatli spiker. Aynan shu masala bo'yicha meni ham o'zimni fikrim bor edi. Haqiqatda bu yerda o'sha davlat organlari, rag'batlantirish bo'yicha davlat organlari kiritilyapti, fuqarolar, nodavlat notijorat tashkilotlari kiritilyapti, lekin asosiy ishini amalga oshiruvchi fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari bu yerda qolib ketyapti. Shuni sababini bilmoqchi. Fuqarolar nodavlat notijorat tashkilotlarini ichiga kiradimi? Fuqarolik o'zini o'zi boshqarish organlari kirmaydimi? Alohida moddada fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari alohida, keyin nodavlat notijorat tashkilotlari alohida sanaladi. Sherinov, mana shu nodavlat notijorat tashkiloti hisoblanadimi? Fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari yo'qmi? Rahmat, assalomu alaykum, hurmatli spiker. Nazariy jihatdan olganda aslida shunday bo'lishi kerak, lekin afsuski biz qonunchiligimizda fuqarolarni o'zini boshqarish organlarini alohida institut sifatida belgilaganmiz va nodavlat notijorat tashkilotlari to'g'risidagi qonunchilik bilan ular faoliyati tartibga solinmaydi. Bo'lmasam qo'shaylik, bo'lmasam deylik, shuningdek nodavlat notijorat tashkilotlari fuqarolarni o'zini boshqarish organlari hamda fuqarolar deb ketaylik. Menimcha to'g'ri bo'ladi. Polvonov Shohrat To'g'aymurodovich. Assalomu alaykum, hurmatli spiker, hurmatli deputatlar. O'zi mana shu 12-chi moddada ham qaraydigan bo'lsa, bu yerda amalga oshiriladigan vakolatlar hammasi bir katta subyektni vakolatlarida, bir alohida yuridik shaxs vakolatlari. Lekin bu yerda buni olib kelib, mana Ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamenti, probatsiya xizmatini vakolati deyapmizda, bu yerda bir vazirlikni boshqarmasini bo'limini vakolatlari berilyaptida. Aslida bu vakolatlar mana masalan probatsiya sohasida davlat dasturlarini amalga oshirishini ta'minlaydi. Bu ichki ishlarni vakolati doirasida emasmi? Nimaga uni borib bitta bo'limini vakolatlari qonunda ochib berilyapti? Buni hammasi umuman vazirlikni vakolatlari doirasida. Vazirlik o'zini departamentini, ichki bo'limlarini tashkil qilishi u keyin davomida ketaveradi. Bu yerda shu vazirlikka vakolatni berilishi to'g'ri bo'lmaydimi? Vazirlikka bersangiz hech narsa o'zgarmaydi. Hozir biz gap qayerda ketyapti? Probatsiya xizmati butun dunyoda eng kuchli xizmat hisoblanadi. Eng kuchli probatsiya desa hammasi o'ziga keladi. Endi buni bunday qiladigan bo'lsak, yana ketdi vazirlik, probatsiya xizmati chetda qolib ketadi. Savollarni natija rag'batlantirish menga yoqmayapti. Rag'batlantirish choralarini ko'radi desak ham bo'lardi. Balki vazir nomidan jo'natar bo'yagi tashakkurnomani.
Yoki vazir nomidan hali nima deydi? Mukofot berar qimmatli qimmatli nima deydi? Kulli mukofotni qimmatli sovg'a masalan. Shuning uchun probatsiya xizmati o'zi berish imkoniyati bo'g'dir. Shuning uchun o'zini o'zi boshqarish organlari qo'shaylik, doirasi rag'batlantirish choralarini ko'raylik deylik. Nima deysizlar? Erkin ta'kirish bo'ladimi shunda? Burjomadxonch ma'qul. Qo'mita qabul qiladi. O'shamiz bo'lmasam, nodavlat notijorat tashkilotlari degandan keyin fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlarini qo'shinglar. Yoki oldin kelish kerakdir. Boshqa qonunlarga qaraysizlar, o'zini o'zi boshqarish organlarini. Va rag'batlantirish choralarini ko'radi. Rag'batlantiradi desak bo'lmasdi, rag'batlantirish choralarini ko'radi deylar. O'zi ham qilish mumkin. Bo'lmasam boshqa. Sharofiddinov. Rahmat, muhtaram spiker. Hozirgi masala bo'yicha 19-moddada aniq ko'rsatilgan ishtirok etuvchi, ya'ni probat nazorati ishtirok etuvchi subyektlar, ya'ni qaysi tartibda yozilishi kerak? Fuqarolar, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari, shuningdek nodavlat nazorat tashkilotlari. Rahmat. Mana shunga qarab yozasizlar. 19-da tayyor nima bor ekan? Andoza bor ekan. Rahmat. Xo'p, 13-modda 14-chi, 15, 16-chi, 17-chi, 18-chi, 19-chi shu vaqtda Islom Nurtashovich. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, hurmatli spiker. Bu taklifimiz keng bundan oldingi moddalarga tegishli edi. Hozirgisi 19 va 20-chi moddalarga tegishli. Odatda huquqiy jamiyati institutlarida bir yagona bir termin ishlatiladi, jumla ishlatiladi. Bu ham bo'lsa nodavlat notijorat tashkilotlari va huquqiy jamiyatining boshqa institutlari degan yagona termin ishlatiladi. Mana shunday tashkilotga nisbatan. Shuning uchun bizda taklifimiz mana shu jumlani shu joyda ham kiritish taklifini ilgari suramiz. Kengayib ketib qoladi. Fuqarolar jamiyatining boshqa institutlari juda keng. Ommaviy axborot vositalari bor. Menimcha bu yerga kerak emas. Nodavlat bor. Bo'lmaydi menimcha. Yaxshi, yana savollar. 20-chi, 21-chi. 2-chi bobni ovozga qo'yamiz. Rahmat. 3-chi bob, 22-chi modda. 23 24, 25, 26, 3-chi bobni ovozga qo'yamiz. Rahmat. 4-chi bob, 27-chi modda, 28. Akramov Abdumalik. Assalomu alaykum, hurmatli spikerlar, yana bir bora. Bu yerda hozir 27-chi moddada birinchi o'qishda qabul qilingan paytda, demak, o'zbek tilida yoki boshqa tilda taklif shikoyatlar berish bo'yicha siz aytgandek, davlat tilida yoki boshqa tillarga murojaat qilish masalasi bo'yicha buni demak kiritishgan, lekin hozir jinoyat ijro kodeksining 9-chi moddasiga monand tayangan holatda bitta band kiritilyapti, ya'ni jazoni o'tash tartibi probatsiya nazoratining shartlari va o'z huquqlari va vajibatlari haqida o'z ona tilida yoki o'zi biladigan boshqa tilda axborot olish degan demak norma kiritilib, ertaga bu amaliyotda probatsiya xizmatlariga qandaydir muammo keltirib chiqarmaydimi? Ko'rib yerdaydilar, jinoyat kodeksining 9-chi moddasiga tayangan holatda kiritilgandi. Ertaga bu muammo keltirib chiqarmaydimi degan bir xavotir bordi menda. Savolni tushundinglar? Marhamat. Abdumalik aka, rahmat. Kechagi bu masala ko'tarilgan edi, o'sha eski tahrirda qoladigan bo'ldi. Buni kecha bu qonun ijodkorlari bilan ham bugun ertalab ham kelishib oldik. Qaysi eski tahrirda qoladigan bo'ldi? Xo'p, boshqa tillarda. Shartlar ham o'z huquqlar, majburiyatlar haqida o'z ona tilida emas, o'zi biladigan boshqa tilda axborot olish degan jumla bilan redaksiyasi to'g'rilandi. Hozir tarqatilganimi shu? Mamajonov va Dilbarxon, rahmatimdan. Assalomu alaykum. Hurmatli spiker. Mani ham taklifim bor edi, mana shu moddani 3-qismiga. Arizalar
jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonunga, qonunning 6-moddasiga asosan arizalar, takliflar va shikoyatlar bilan davlat tilida va boshqa tillarda murojaat qilish berilyapti. Biz mana shu 6-moddaga asosan jismoniy va yuridik shaxslarning 6-moddasiga asosan murojaatlar davlat tilida va boshqa tillarda berilishi mumkin deb to'g'rilab qo'yishimiz zarurmikin? Bu qabul qildik. To'g'rilangan shekilli bitta. Yo'q, bizda arizalar, takliflar va shikoyatlar bilan davlat tilida va boshqa tillarda deb berilyapti. Murojaatlar davlat tilida va boshqa tillarda berilishi mumkin deb. Ha, kechirasiz, bu bor turibdi-ku, davlat tilida va boshqa tillarda murojaat qilish deyapsiz-ku. Shunday. Davlat tilida ham, boshqa tilda ham murojaat qilish mumkin. Jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonunda murojaatlar davlat tilida va boshqa tillarda berilishi mumkin deb yozilgan. Bitta ham shu mazmun ketyapti, menimcha. Ma'no mazmun ketyapti. Solihov Erkin Tagirovich. Hurmatli deputatlar, demak bu masala muhokama etildi. Ish guruhiga ham shu masala ko'tarilgan edi. Ya'ni jismoniy yuridik shaxslar murojaatlar to'g'risidagi qonundan muvofiqligini ta'minlash bo'yicha. Demak, bu mazmunan olib qarasak farqi yo'q. Murojaatlar deganda bilasiz, ariza, taklif, shikoyatlar tushunadi. Demak, bu yerda qovursa, menimcha bitta ish narsa o'zgarmayapti. Faqat menga oldingi savol. Men Akram bergan savol tushunmadim. Qaytarib yuboring, nima demoqchisiz? Shuni ular bergan, demak, savolda ertaga muammo bo'lmaydi degan masala ko'tarildi. Biz bu masala ham ko'tarilgan edi ishchi guruhda. Demak, qonun tashabbuskorlari, Ichki ishlar vazirligi o'sha probatsiya xizmati xodimlari bilan gaplashganda, amaliyotda demak, bunaqa muammo bo'lmaydi. Shuning uchun ham qoldirildi shunaqa. O'z ona tilida yoki o'zi biladigan boshqa tilda degan to'g'rimi? Qo'mita to'g'ri deb bildi. Tushunarli. Birinchi mikrofonni ulanglar. Marhamat, tez. Rahmat, so'z berganingiz uchun hurmatli spiker. Vaqtimiz oz qolyapti juda. Marhamat, tez. Yuqoridagi o'z ona tilida yoki o'zi biladigan boshqa tilda axborot olish degan huquqni qo'yishimizdan maqsad bu mahkumni tarafiga, ya'ni mahkumni foydasiga ishlaydigan masala, chunki u o'zi biladigan tilda axborot olish imkoniyatini biz davlat organi sifatida unga taqdim qilyapmiz. Bu nuqtai nazarda menimcha shu redaksiyasi Jinoyat protsessual kodeks bilan aynan bir turibdi, ma'qul bo'ladi. Axborot olishni bilasizmi, juda katta narsa. Shunday hujjatlar bor, uni siz grek bo'lsa, grek tiliga tarjima qilib bera olmaysiz hammasini. Aytadi, menga deydi, men sizlarni jinoyat kodeksilari bilan tushunmayman. Yoki jinoyat ijroiy kodeksini tushunmayman. Mani o'zimni tilim falon til. Qani menga shuni tarjima qilib kel deydi. Shuni ta'minlab berib bilasizlarmi? Axborot olish juda nozik masala. Shuning uchun Vazirlar Mahkamasidan kiritgan variantda o'z huquqlari va majburiyatlari haqida axborot olish. Endi sizlar yozyapsizlar. O'z ona tilida yoki o'zi biladigan boshqa tilda axborot olish. To'g'ri, chiroyli chiqyapti. Lekin amalda ertaga umuman boshqa millat jazoga o'tyapti. Men bilmayman san tilini deydi. Rus tilini ham bilmayman, inglizchani ham bilmayman, o'zbek tilini ham bilmayman. Menga palon tilda jinoyat ijro kodeksining tarjimasini ber deydi. Qanday qilasizlar? Erkin Tagirovich, tushundingizmi savolni? Qanday bo'ladi? Demak, Vazirlar Mahkamasi tomonidan taqdim etilgan. Ana shunda qoldiringlar. Ya'ni o'zining huquqini va majburiyatlarini tushuntirib qo'yaylik. Bu qani axborot olaversin. Amaliyotda demak bunaqa muammo yuzaga kelmaydi-yu, lekin nazariy tarafdan olsak to'g'ri aytasiz, haligi paradoks holatlar bo'lishi mumkin, shuning uchun Vazirlar Mahkamasi tomonidan berilgan variantga to'xtalamiz. Kelishdik. Yozib qo'yinglar. Yana. Так, 28-modda. 29. 4-chi Babenko Yelena Vladimirovna. Marhamat. Yelena. Assalomu alaykum. Здравствуйте, уважаемые участники заседания. Я хотела предложить в статье 29 правовые последствия неисполнения лицами, находящимися под пробационным надзором, возложенных на них обязанностей в части 1.
изменить следующее. Лицо, находящееся под пробационным надзором за несоблюдение установленных судом запретов, ограничений обязанностей, несоблюдение порядка отбывания наказания в случаях отсутствия в его действиях признаков нарушения привлекается. Здесь не в случаях отсутствия, а в случаях присутствия в его действиях признаков правонарушения. Получается, что отсутствует, но его привлекают. Поэтому я думаю, что здесь вот какая-то опечатка или неточность перевода. Предлагаю вам заменить. Спасибо. Так, давайте я отвечу на этот вопрос. Здесь речь идет об отсутствии действий, в его действии признаков правонарушения. За правонарушение человек должен нести ответственность или в административном порядке, или в уголовном порядке. Если в его действиях отсутствуют те действия, которые необходимо привлекать к нему административную ответственность или уголовную, тогда применяется дисциплинарное взыскание. Поэтому здесь правильно написано. Вот в действиях признаков правонарушения. Правонарушение – это те правонарушения, которые налагаются административные, не дисциплинарные взыскания. Здесь правильно написано. Так, еще. 29. 4-й баб авазге койлады. Beşinci bab, 30. madde. Rahman Aliyev. Assalamu alaikum. Şöyle bir soru vardı. Şahslarını privatize hesabına koyuştu bence yaptı. Nimege koyuş, alışmaz koyuş. Eğer koyuş doğru belediğin olsa 30. madde de şahslarını privatize koyuş hesabına alıştı namlen yaptı. Kaysa biri doğru mu? Kayda hesabına alıştı değil 5-ci babdə nomidə şəxslərni probatsiya hisabına qoyuş deyə aytılıbdı. 30-cu maddədə şəxslərni probatsiya hisabına alış deyə aytılıbdı. Qaysı bir doğru? 30-cu maddədə qoyuş etdi. Babə toğurladıq da bunu. Hə, toğurlaşıbdı. 30-cu maddə qoyuş ki? Qoyuş. Ha, demək bunlar Vəzirlər Məhkəməsi kirdi. Birinci oxuşdığında da alış ekan qoyuş qıbdı. Toğru bubdı indi. Toğru bubdı. Rahmat, bir aniqlik kiritib qo'ydik. 31-chi modda 5-chi bob 30-chi, 31-chi, 32-chi, 33. Eshmirzayev Bekmirza. Assalomu alaykum hurmatli yig'ilish ishtirokchilari. 31-chi moddada ofitser tomonidan sud hukmi ajrimi to'g'risidagi ma'lumotlar kiritish degan. Shunda nima qolib ketmayaptimi? Amnistiya yoxud af akti asos bo'ladi degan nimasi ham bor 30-chi moddada. Oşanın koyuş gerek degen taklif var. Kaytar var inçi, neçinci maddada? 31. maddada ofitser tomonidan sud hukmi ajrimi to'g'risidagi ma'lumotlar kiritish orqali amalga oshiriladi deyapti. 30. maddada uni probatsiya bo'yicha hisobga qo'yishdi. Sud hukmidan ajrimi yoki qarordan tashqari amnistiya yoxud af akti bo'lish kerak deyapti. 31-də ham qaytarılış kerak. Qaytar qoyib qo'yish kerak, aniqroq bo'lar. Af akti demoqsiz? Menimcha Amroyev, siz yordam bering. Arif Davron, xayriyati. Davron Rahimovich, bir siz nima qiling shu? Assalomu alaykum. Qani tushuntiringchi. Men o'z boshqa masalani aytmoqchi edim, yetta aytilayotgan. Ha, siz bunga javob bering. Siz sohangiz bu. Ha. O'z masalan aytvaysiz, sud qonuniy kuchga kirgan hukmi ajrimi qarori, shuningdek amnistiya deyilyapti. Endi amnistiya aktlarini qo'llash o'sha aytilayotgandek sud hukmini bilan ajrimi bilan qo'llanadi. Shuncha amnistiya bo'lsa ortiqcha o'zi. Afni alohida qoldirsa bo'ladi. Af, demak, af prezidentni nimasi bilan bo'ladi? Shuncha ma'noda hukmi ajrimi deganda o'sha amnistiya aktlari faqat shular bilan qo'llangan uchun bu amnistiya ortiqcha deb hisoblaymiz. 31-chi moddaga af qo'shish kerakmi? Af akti bilan. Menimcha qo'yish mazkur san yaxshi. Yo, bu bitta olish ketyapti-ku bu yerda ham sizlar bilan. 30 nomida 30 nomida 30 banda o'tib ketibdi. Yana olish ketdi-ku qo'yish demaysizlarmi? Qo'yish ekan-ku. Nimada qolib ketibdi?
Atını ben tabli, cedvalde kap getirip doğrulup koyuyorlar. O. Demek, probatsiya hisobiga koyuş için gerek bo'ladiganlarsa hukum, ajrim yoki karar. Shuningdek, amnistiyani o'chiramiz, shunday mi? Amnistiyani faqat sud qarori bilan qo'llaniladi-ku, to'g'rimi? Tak, af etish, af akti. Af bo'ladimi? Af etish akti bo'ladimi? Ko'rasizlar uni. Xo'p, endi bu demak qo'yish asos. Qo'yish tartibi, bu yerda ham af bo'lish kerak ekan demasam, Aripov Davron aka, to'g'rimi? Doğru, doğru. Bitken 31'e koştasılar. Kim savalı bergen misin? Doğru koyuptu. Bekimizde siz verdiniz mi? Şunu dize? Şunu. Oldu. Hop. Yine savallar. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39 40 41 42 43 44 45 5-chi bob ovozga qo'yiladi. Rahmat. 6-chi bob. 46-chi modda. 47. 48. 49. 50. 51-chi modda. 52-chi. 53-chi. 54-chi. 55-chi. 56 ve 57 6. bab namazı koyamız. Kabul kılındı. 7. bab 58. madde 59 60 61 62 63 64 65 66 7-chi bob ovozga qo'yiladi. Sakkizinchi bob 67-chi modda 68 ikkita moddadan iborat ekan bitta bob. Qanday bo'lyapti bu? Hisobdan chiqarish. Shu 7-chi bobga qo'shib yorsa bo'lmaydimi Erkin Tagirovich? 7-chi o'zi ikkita modda ekan. 7-chi bobga nomiga bitta nima qo'shasizlar? So'z. Amroyev. Hurmatli spiker, biz bu shunday qilib ko'rmoqchi bo'ldik, lekin qonun strukturasi buzilib qolyapti-da. İkide bu seyem, bitti bob, bitti modda bu seyem, kıyılak, ikide kum. Yaşşı, bu prinsipiyel meselemez. Sekizinci bob, öttük mü 67, 68. Avazı koyduk bunu? Avazı koyamız. Rahmat. 9-chi bob, 69-chi modda, 70-chi, 71, 72, 73, 74. Bu e'lon qilingan kundan kuchga kiradi deyapmiz. Tayyormi nima? Ichki ishlar vazirligi bunga tayyormi, vaqt kerak emasmi? Erkin Tagirovich. Hurmatli spiker, bu masalani o'rgandik. Demak, haqiqatda tashkiliy ishlar hozir yakuniga yetkazilyapti. Xabaringiz bor, bir guruh deputatlardan Toshkent shahar probatsiya xizmatini Yunusobod va Olmazor tumanlariga chiqqan joylarni o'rgandik. Demak, ishonch hosil bo'ldi. Qonun qabul qilinguniga qadar barcha tashkiliy ishlarimiz hal bo'ladi. Tushunarli. Oxirgi bobni ovozga qo'yamiz.
kabul kılındı. Şimdi ikinci okuşta kabul kılış taklif etilipti. Ne deyisler? Kararlı hastalar katılığa ikinci okuşta makulla biramız mı? Merhamet. Kabul kılındı. Hop, şimdi üçüncü okuş meselesini hal kılışımız gerek. Erkin Tagir için ne kılaylık? Siz kanı komite rayı sıfatı aitince, hazır kança özgürlükler eğitildi hazır? Nurcan Oyukhanç, şu iltimas kımakçıydı komitenin namıdan. Demek, hürmetli deputatlar, avvalan bar bu kanun lakasını ikinci okuşta kolla bir gerilegim için. Bunge kadar fraksiyelerin muhakemelerde cüde uzaylanı kereli faydalı fikirlen bildirgen için, taklif tavsiyelerini bergen için komitenin namıdan minnadarçılık bildiramız. Agar taqqoslama jadvalga e'tibor qaratadigan bo'lsanglar, nazar tashlaydigan bo'lsanglar, qonun loyihasi jiddiy o'zgartirildi. Demak, bir 50-60% su adashmaymiz. Uni qonun shakliga ham keltirdi, ko'proq yo'riqnoma normalari ham bor edi. Uni qaytadan mana Ichki ishlar vazirligi, keyin Vazirlar Mahkamasi hukumatni yana qayta kelishildi. Hozir mana muhokamalar jarayonida bildirilgan takliflar ko'proq tahririy xarakterga egaligini son jihatdan ko'p masalani inobatga olib, qo'mitaga ishonch bildirishlarini so'rardi va 3-chi o'qishda ko'rib chiqib ma'qullab berishlarini iltimos qilardi. Hurmatli deputatlar, taklif tushyapti. Hozirgi aytilgan narsalarni shu yerda o'zi to'g'rilab tashlagan bo'lardi hozir. Bitta qonunni kamaytirib tursak nima deysizlar? Ma'qulmi? 3-chi o'qishda ham qabul qilsak. Qaror loyihasi tarqatilgan, savollar bo'lsa ovozga qo'yamiz. Rahmat. Sizga ham rahmat. Rahmat. Kelishganimizdek 6-chi masalani ko'rib olsak, nima deysizlar? Yo'l harakatini tashkil etish to'g'risidagi qonun loyihasi Mudofa va xavfsizlik masalalari qo'mitasi tomonidan birinchi o'qishda taqdim etilyapti. Yuqorida aytganimizdek, mazkur qonun bo'yicha, demak, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining o'rinbosari Abdullayev Bekmurod Tojimirzayev ishtirok etyaptilar. Minbarga taklif etamiz. Marhamat, Bekmurod Tojimirzayev. Sizga shu qisqaroq qilib shuni mana birinchi o'qishda kirilyapti. Bu juda dolzarb qonun. Buni bir ahamiyat to'g'risida gapirib bersangiz, marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli Nurdinjon Mo'ydinxonovich, hurmatli deputatlar, yig'ilish ishtirokchilari. Barchamizga ma'lumki, so'nggi yillarda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning asosiy maqsadi inson qadrini ulug'lash tamoyili ostida ko'p millatli xalqimiz manfaatlariga xizmat qilish bilan ifodalanadi. Ana shu islohotlarning uzviy davomi sifatida Prezident administratsiyasining 2021 yil 24 sentyabrdagi topshirig'i O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining tomonidan 2021 yil 25 sentyabr kuni tasdiqlangan yo'l xaritasida belgilangan vazifalar, shuningdek, joriy yilning 11 fevralida Prezidentimiz rahbarligida xavfsiz va ravon yo'l tamoyili asosida avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ta'minlashning istivor yo'nalishlari to'g'risida o'tkazilgan videoselektor yig'ilishda berilgan topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida Ichki ishlar vazirligi tomonidan yo'l harakatini tashkil etish to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqilib, e'tiboringizga havola etilmoqda. Ta'kidlash lozimki, bugungi kunda iqtisodiyotning, shu jumladan kichik biznes va tadbirkorlikning rivojlanishi bevosita mamlakatimizda avtotransport vositalari sonida hamda yuk va yo'lovchi tashish hajmini keskin oshirmoqda. Avtotransport vositalari sonining keskin oshib borishi esa mavjud yo'llarda yo'llarga ortiqcha yuklamalar tushishiga hamda bugungi kunning dolzarb muammosiga aylanib borayotgan tirbandlikning paydo bo'lishiga olib kelmoqda. Ta'kidlash lozimki, bugungi kunda yo'llarning holatini o'sib borayotgan transport vositalarining tirbandsiz harakatlanishini ta'minlashga javob bermaydi. Yo'l harakati ishtirokchilari bo'lgan transport vositalari piyoda va velosiped haydovchilari uchun yo'l harakatini tashkil etish to'g'ri va tizimli yo'lga qo'yilmagan. Bu esa bugungi kunda respublikaning umumiy 29.496 km uzunlikdagi avtomobil yo'llariga xizmat ko'rsatish va ularning infratuzilmasini rivojlantirish yo'nalishida bir qator o'z yechimini topmagan muammolar e'tibor qaratish fursati yetganligini ko'rsatmoqda. Hurmatli deputatlar, yuqorida qayd etib o'tilgan fikrimizning uzviy davomi sifatida
ayrim jihatlarga alohida to'xtalib o'tish lozim deb hisoblaymiz. Mavjud muammolarning yechimini topish maqsadida vazirlik va idoralarning mutaxassislaridan iborat ishchi guruh tuzilib, ular tomonidan respublikadagi yo'llarda harakatni tashkil etish tartibi va tizimi bo'yicha tahlillar o'tkazilib, quyidagilar aniqlandi. Birinchidan, yo'l harakatini tashkil etish bo'yicha bugungi kunda amaliyotda qo'llanib kelayotgan normativ huquq hujjatlarining aksariyati sobiq ittifoq davrida ishlab chiqilganligi, yagona tizimga muvofiqlashtirilmaganligi, ulardagi normalar zamonaviy talablarga mos kelmasligi. Ikkinchidan, yo'l harakatini tashkil etish bo'yicha faoliyatni amalga oshirish uchun mas'ul tizimlar instituti shakllantirilmaganligi. Uchinchidan, yo'llarda to'xtab turish joylarini tashkil etish tizimli olib borilmaganligi va tartibga solinmaganligi hamda bunday joylarning reyestr yuritilmaganligi. To'rtinchidan, yo'l harakatini tashkil etish bo'yicha so'nggi yillarda yetarli ilmiy tadqiqotlar olib borilmaganligi. Beshinchidan, amaldagi yo'l harakat xavfsizligi to'g'risidagi avtomobillar yo'llari to'g'risidagi qonunlarda yo'llarni harakatni tashkil etish instituti tizimi mavjud emasligi hamda yo'llarda harakatni tashkil etish normasi, tartibi, tizimi yoki mexanizmlarini o'zida ifodalanmaganligi ma'lum bo'ldi. Ishchi guruh tomonidan bu kabi tizimlarni muammolarni hal etish va ularni yechimini topish maqsadida Germaniya, Belarusiya, Rossiya, Qozog'iston, Xitoy, Gruziya, Estoniya, Latviya kabi davlatlarning qonunchiligi hamda milliy tajribasi bir qancha amaliy safarlar davomida o'rganildi va shu asosda e'tiboringizga havola etilayotgan mazkur qonun loyihasi ishlab chiqildi. Qonun loyihasi 5 ta bob, 39 ta moddadan iborat bo'lib, unda quyidagilar nazarda tutilmoqda. Birinchidan, yo'l harakati qatnashchilarining huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish, yo'l harakatini tashkil etish bo'yicha faoliyatni tizimli yo'lga qo'yish belgilanmoqda. Ikkinchidan, davlat byudjetidan yo'l infratuzilmasini rivojlantirish uchun ajratiladigan mablag'larni samarali sarflanishini tartibga solish mexanizmlari belgilanmoqda. Uchinchidan, yo'l harakatini tashkil etish sohasidagi maxsus vakolatga ega bo'lgan hamda bu jarayonga ishtirok etuvchi davlat idoralari alohida belgilanmoqda. To'rtinchidan, haydovchilikka nomzodlar va transport vositasini boshqarish huquqiga ega bo'lgan fuqarolarni har 5 yilda bir marotaba tibbiy ko'rikdan o'tish tartibi hamda haydovchilik huquqiga ega bo'lishga to'sqinlik qiluvchi 7 ta yo'nalishdagi kasalliklar ro'yxati tasdiqlanishi nazarda tutilmoqda. Beshinchidan, mazkur qonun talablari bajarilmagan hollar uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 147-moddasiga qo'shimcha kiritish orqali ma'muriy jazo belgilanmoqda. Qonun loyihasining qabul qilinishi yo'l harakatini tashkil etish bo'yicha davlat boshqaruvi va vakolatli organlar o'rtasida samarali hamkorlik qilish tizimlarini yaratishga, yo'l harakatini tashkil etish sohasidagi faoliyatning tizimli va kompleks boshqarilishi natijasida yo'l harakatini tashkil etish samaradorligini oshishiga hamda takomillashtirilishiga, yo'l harakati xavfsizligining yuqori darajada ko'tarilishiga, yo'l harakati ishtirokchilarining huquq va manfaatlarini himoya qilinishiga, barcha foydalanuvchilarga, jumladan piyodalar, velosipedchilar, yo'lovchilarga keng qulayliklar yaratilishiga va eng asosiysi respublikamizdagi yo'l transport hodisalarini oldini olishga xizmat qiladi. Loyiha 47 ta vazirlik va idoralar bilan, jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari bilan kelishilgan. Shuningdek, qonun loyihasi fraksiyalarda ko'rib chiqish jarayonida hurmatli deputatlarimiz tomonidan bir qator taklif va mulohazalar bildirilgan. Buning uchun barcha deputatlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Shu bilan birga, hozir qonunni birinchi o'qishda konstitutsional ma'qullaganlaringiz taqdirida ishchi guruh qo'mita bilan hamkorlikda mazkur takliflarni atroflicha o'rganib, qonun loyihasida aks ettirish bo'yicha tegishli chora-tadbirlar amalga oshirishga tayyor. Hurmatli deputatlar, yuqoridagilarni inobatga olib, ushbu qonun loyihasini birinchi o'qishda konstitutsional jihatdan qo'llab-quvvatlashingizni so'raymiz. Savollar bo'lsa, mutaxassislar bu yerda jalb qilingan, barcha savollarga javob berishga tayyormiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Rahmat. Savollar Xudoyberdiyev Zafar Rahimovich, marhamat. Rahmat, hurmatli spiker. Hozir ma'ruzachi tomonidan keltirilgan o'sha asoslarga to'xtalmoqchi edim. Avvalo
qonun loyihasini ishlab chiqishga asos sifatida keltirilgan hujjatlar normativ huquqiy hujjat bo'lmaganligi sababli qonun loyihasi o'sha konsepsiyasida keltirilgan o'sha qonun loyihasining zaruratini asosda keltirilgan hujjatlar bilan taqqoslash imkoni bo'lmadi. Muhokamadagi shu hozir qo'yilayotgan qonun loyihasi bilan yo'l harakat xavfsizligi to'g'risidagi qonunning 3-chi, 6-chi, 9, 23, 24 moddalariga tegishli o'zgartirishlar kiritilyapti. Ayrim moddalardan yo'l harakatini tashkil etish bo'yicha mavjud bo'lgan normalar shu muhokamadagi qonun loyihasining kiritilishi sababli chiqarib tashlanyapti va muhokamaga qo'yilayotgan qonun loyihasiga o'tkazilyapti. Savolim shundan iboratki, shu qonun loyihasini amaldagi yo'l harakat xavfsizligi to'g'risidagi qonunni nomini o'zgartirgan holda shu qonunni bitta bo'limi sifatida aks ettirgan to'g'riroq emasmi alohida qonun qilgandan ko'ra? Chunki hozirda qonunlarni o'sha unifikatsiya qilish, kodekslashtirishni amalga oshirilyapti. Bu sohadagi qonunlarni ham yagonalashtirish o'rniga uni alohidalashtirish qanchalik to'g'ri? Bu taklif kelishmovchilik jadvalini ham ko'rgan edim, o'sha Adliya vazirligi tomonidan ham berilgan edi, ya'ni e'tiroz bildirilgan edi bu qonun alohida bo'lishiga. Shu masalada Adliya vazirligining ekspertiza xulosasi olingan. Marhamat, kim mutaxassislar kim javob beradi? Savolni tushundinglarmi? Yo'l harakati xavfsizligi to'g'risida qonun turibdi-ku. Shu qonunni o'zini to'g'rilab qo'ysa bo'lmasmidi? Yo'l harakatini tashkil etish to'g'risidagi qonun alohida qabul qilish. Adliya ham bunga qarshi bo'lgan edi, deyapti. Marhamat, kim bunga javob beradi? Marhamat. Uchinchi mikrofon. Hurmatli spiker, yo'l harakati xavfsizligi xizmati rahbari polkovnik Said Olimsho'rovichman. Hurmatli deputatlar, hurmatli Davar Rahimovich, albatta bu fraksiyalarda muhokamada bu masala ko'tarilgan edi. Viloyat hokimliklari hamda vazirliklar bilan kelishish jarayonida ham masala dolzarb, ko'p keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Darhaqiqat bu savolingiz o'rinli, lekin alohida norma sifatida kirishimizni eng muhim sababi avvalambor avtomobil yo'llari to'g'risida qonunimiz bor, yo'l harakati xavfsizligi to'g'risida qonunimiz bor, lekin bu yerdagi normalar faqat xavfsizlikka qaratilgan. Lekin tashkil etish bu alohida dolzarb muhim masala. Buni tashkil etishning korxona vazirlik idoralarini mas'ulligi belgilanyapti hamda ayrim bir davlat organlari vakolatlari belgilanyapti, qo'shilyapti. Kasalliklar ro'yxati hamda jamoatchilikni ishtiroki alohida ko'rsatilyapti. Hurmatli deputatlar, bu qonunni alohida norma sifatida kiritil, alohida qonun sifatida boshqa xavfsizlik nuqtai nazarligilarini ham aralashtirmasdan tashkil etishdi. Ya'ni bosqichma bosqich mantiqiy nuqtai nazardan yo'l harakatini tashkil etmasdan xavfsizlikni ta'minlab bo'lmaydi degan xulosaga keldik. Shuning uchun birinchi navbatda harakat xavfsizligini to'g'ri tashkil qilishimiz natijasida bu harakat xavfsizligi eng muhim bo'lgan omillardan biri. Tushunarli. Mana endi haqiqatda hozir transport ko'payapti, yo'llar ham boshqacha qurilyapti, yo'llarga bo'lgan talablar e'tibor qilmaganmiz ilgari. Faqat dan idoralardan so'ralgan, vaholanki shu yo'lni harakatini tashkil etishda boshqa ko'pgina idoralarni vazifalari bor ekan, mas'uliyati bor ekan. Mana oxirgi paytda yangicha xalqaro tajribani e'tiborga olib tashkil etish yo'llari kelyapti. Monitoring degan narsa bor ekan, buni bilmagan ekanmiz biz. Mana o'tkazuvchanlik qobiliyati bor va shunga o'xshagan narsalar kelyapti. Mana 22 moddaga agar e'tibor qilsanglar, nima deydi, ta'mirlashi o'zining talablari bor ekan. Bizda qaraysiz, ertalab ketsangiz bir joyga kovlab qo'yadi, kechqurun qaytsangiz yana ko'mib qo'yadi. Uni ham o'ziga qandaydir bir talablari bo'lishi kerak ekan. Yo'l harakatini vaqtincha taqiqlash va cheklash, bu juda muhim masala. Bu insonni ishga kech qoldirish mumkin, boshqa sog'lig'i bor, xavfsizligi bor. Demak, bunga ham qandaydir talablar qo'yilyapti. To'xtab turish joylariga qo'yiladigan talablar bor ekan. Pullik deyilgaligi to'xtab turish joylari hamma joyi egallab olyapti, xohlaganini qilyapti. Demak, yo'l harakatini tashkil etish bu alohida institut sifatida qarashimiz kerak. Yo'l harakati xavfsizligi o'z yo'lidadir. Qachondir Xudoyberdi deb aytgandek, balki bir kodeks bo'lar, lekin biz hali bugungi kunda buni qila olamizmi, yo'qmi? Shuning uchun mumkin qadar deylik, buni tartibga solish choralarini ko'rishimiz kerak. Qo'shirbayev Rasul Xidraliyev savol bermoqchilar. Assalomu alaykum. Hozir
turish xati bilan ham tanishib chiqdik va qonun loyihasini mazmuniga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu yerda yangicha yondashuv, yangi talablar qo'yilyapti yo'l harakatini tashkil etish sohasida. Bu bir qator vazirlik idoralarida, bir qator xizmatlarda oldiga, shu jumladan Ichki ishlar vazirligining o'ziga ham qo'shimcha kuch rezerv o'sha talab qilinishini ko'zda tutadi bizning nuqtai nazarimizcha. Lekin loyihada bu byudjetdan qo'shimcha xarajatlar talab qilinmasligi ko'rsatilyapti va bizda tabiiy savol tug'ilyaptiki, buni qanday imkoniyatlar hisobidan amalga oshirmoqchisizlar? Nima uchun byudjetdan pul talab qilinmaydi deyapsizlar? Qaysi o'sha manbalar hisobidan qoplanmoqchisizlar? Bu o'zingizlarga bog'liq tomoni, a o'zingizlarga bog'liq bo'lmagan mana kapital qurilish obyektlari bo'yicha masala turibdi bu yerda. Keyin to'xtab turish joylariga qo'yiladigan talablar, ya'ni vazirlikda o'zini doirasidan tashqarida bo'lgan yo'nalishlarda bu qo'shimcha xarajat talab qilinmaydimi? Buni qanday asoslaysizlar? Shuni tushuntirib bersanglar, rahmat e'tiboringiz. Savolingiz uchun rahmat. Barchamiz xabarimiz bor. Hurmatli prezidentimiz tomonlaridan 190-sonlik qaror qabul qilingan. Ushbu qaror bilan va ekspluatatsiya montaj bo'limlar, ya'ni SMO deymiz. Mana shu SMO tashkilotlar barchasi yo'l harakati xavfsizligi tizimiga hozir o'tkazilgan. Hozirgi kunda viloyatlarning o'sha aksariyatini biz qabul qilib bo'ldik va aynan mana shu yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga, yani shu SMO gayiga oldingi o'sha ekspluatatsiya montaj boshqarmalariga yo'naltirilgan mablag'lar hozirgi kunda aynan mana shu yo'l harakati xavfsizligi ekspluatatsiya montaj bo'limlari hisobiga yo'naltiriladi va bular tomonidan aynan shu yo'l harakatini tashkil etish to'g'risida yuklatilgan vazifalar, o'sha svetoforlar o'rnatish deymiz, yo'l chiziqlari, yo'l belgilari, boshqa barcha tegishli bo'lgan nimalar biz yo'l harakati xavfsizlik tomonidan aynan mana shu mablag'lar hisobidan amalga oshiriladi. Rahmat. Demak, davlat byudjetidan qo'shimcha mablag' olinmaydi? Aslo yo'q. Endi albatta hali ichida masalalar bor. Lekin shu bugun ketayotgan pullar shu ketaveradi, faqat buni tashkil etish masalalari ko'rilyapti, xolos. Shunday, davlat byudjetidan qo'shimcha mablag' ko'rilmaydi. G'aniyev Doniyor Avazovich. Assalomu alaykum, hurmatli spiker, rahmat so'z berganingiz uchun. Mana biz birinchi o'qishda konseptual ko'ryapmiz ekan, demak o'z-o'zidan tushuntirish xatiga murojaat qilyapmiz va shunda bitta narsa e'tiborimni tortyaptiki, qonun loyihasini jamoatchilik muhokamasidan o'tkazilganligi, demak alohida qayd etilyapti. Lekin tushuntirish xatida belgilangan ID raqamlar bilan o'sha regulation govsga murojaat qilganimizda bu qonun loyihasi topib bo'lmayapti. Keyin yana yaqinroq tanishganimda ko'ryapman, bu qonun loyihasi umuman boshqa ID raqam bilan jamoatchilik muhokamasidan o'tyapti. Ya'ni sizlar kiritayotgan eng asosiy tushuntirish xatida hujjatda shu darajada bu nima deydi, oddiy tuyulishi mumkin, lekin muhim bo'lgan hujjatda raqamlari ham xato berilyaptida. Ikkinchidan, jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan qonun loyihasi bilan tanishadigan bo'lsak va bu qo'limizda turgan loyiha bilan tanishadigan bo'lsak, buni ba'zi qismlari keskin farq qilyapti. Deylik, misol uchun o'sha loyihaning 36-moddasida boshqa qonunlarga o'zgartirish kiritilishi belgilanyapti. Holbuki jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan variantda, demak, yo'l harakati o'sha xavfsizlik to'g'risida qonunni 24-moddasi chiqarib tashlagan. Lekin bizga kirayotgan modda loyihada 24-modda umuman qaytadan kengaytirilib, yangi tahrirda kengaytirilgan norma sifatida keltirilgan. Men demoqchimanki, jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan variant bilan bizga kirgan variant keskin farq qilyapti. Aynan mana shu moddani ko'radigan bo'lsak, 24-moddada shu majburiy tibbiy ko'rikni, demak, sizlar haydovchilar uchun har gal, demak, haydovchilik guvohnomasini alishtirganda va har 5 yilda majburiy etib belgilanyapsizlar, ya'ni birinchi marta olishga qo'shimcha tarzda. Lekin buni asosi qayerdan kelib chiqadi, men ko'rmayapman. Tushuntirish xatlarini jahon tajribasini olganmiz deb beryapsizlar. Men qiziqib jahon tajribasini ham ko'rdim. Ularda shunaqamikan, shu nonlaringmikan desam, yo'q, sizlar bergan misol uchun Rossiyani oladigan bo'lsak, Rossiyada har 5 yillik yo'q. Davriy faqatgina o'sha haydovchiga, professional haydovchiga yoki yuk odam tashiydigan haydovchilarga. Qozog'istonda ham xuddi shunday, faqat 65 yoshdan kattalarga. Germaniyada umuman yo'q. Latviyada 10 yilda bir ekan. Ya'ni demoqchimanki, sizlar beradigan jahon tajribasi birortasida bu kabi holatda o'zi yo'q. Shuning uchun ham qayerdan olganlaring hayron qolyapman. Asos qayerdan kelib chiqadi, bu bir. Ikkinchidan, buni amalga oshirish mexanizmi qanaqa bo'ladi? Bunga qanaqa javobgarlik bor? Buni kim ertaga ma'muriy javobgarlik qilib, yana bitta hujjat olib yurish kerak bechora endi haydovchi. Yonida shuncha hujjat olib yurgani yetmaydi, bitta endi doktordan o'tganlik to'g'risida prof ham olib yurish kerak endi. Buni qo'shimcha qilmoqchimisizlar?
Yoki ertaga bir aybdorchilik bo'ladigan bo'lsa, aybni endi shifokorga yo'llanish maqsad qilinyapti. Qolaversa, buni o'zi yangi bitta korrupsiya botqog'iga olib chiqmaymizmi? Chunki amaliyotda kelyapti, o'zlaringiz ham juda yaxshi bilasizlar. Hozir ham o'sha birinchi prava olayotganda o'sha 86 83 varaqa deydi, shuni olish ham o'zi deyarli nomiga bo'ladi. Ya'ni hech kim deyarli ko'rikdan o'tmaydi. Qog'ozda oladi-da o'sha 17 ta kasallikni borib o'tkazadi. Endi sizlar shunga qo'shimcha tarzda har 5 yilda deb qo'yapsizlar. Bu yerdagi ham qo'shimcha byurokratiya, ham korrupsiya, ham deyarli amalga hech qanaqa o'zini bir natijasini beradi deb o'ylamayman. Biz jahon tajribasini ko'radigan bo'lsak, rivojlangan davlat tajribasini ko'radigan bo'lsak, bu narsa deyarli yo'q. Yevropa davlatlarida bor, asosan bu yosh kattalarga, 65 yoshdan keyin, 70 yoshdan keyin avtomobil haydaydiganlarga qo'shimcha bunaqa talablar bor, ya'ni ularning yosh kattaligini inobatga olgan holda. Ya'ni bu kabi kasalliklar asosan yosh katta odamlar tug'iladi. Birinchi marta medical o'sha tibbiy ko'rikdan o'tgan odamda bu kabi irsiy kasalliklar keyin paydo bo'lib qolmaydi. Bo'lsa o'z boshida bo'ladi yoki keyinchalik yosh katta bo'lganda bo'ladi bu kasalliklar. Uchun asoslab bersalar, ikkita savol, bir jamoatchilik muhokamasidagi kamchiliklar, ikkinchisi mana shu 24-chi moddada tibbiy ko'rikni qayerdan asos qilib 5 yilda bir qilib qo'yapsizlar va buni amaliyotda qanaqa qilib amalga oshirmoqchisizlar? Tushunarli. Demak, Olimjon Choraquluvchi, sizga so'z beramiz. Demak, ikkita savol tushundingiz. Nima uchun jamoatchilik muhokamasiga chiqarilgan variant o'zgargan? Albatta, o'zgarib turadi. Jamoatchilik muhokamasidan keyin uni qayta ishlanadi takliflar olib. Nima uchun haligi boshqa kodmi, sifr bilan nima qilingan degan gap bo'lyapti? Va ikkinchisi tibbiy ko'rik. Bu masalada juda haqiqatda o'rinli savol. Qani, marhamat, Olim Choraquluvchi, birinchi mikrofon. Yoki chekka yigitsizmi? Marhamat, familiyangizni aytib o'ring. Marhamat, tez. Vaqtimiz yo'q, hozir deputatlar shoshilib qolsa qiyin bo'ladi. Marhamat. Rahmat. Birinchi savol bo'yicha ID raqamni noto'g'ri ketganlik masalasi bo'yicha to'g'ri aytib o'tdingiz, o'rinli e'tiroz, lekin tizimni o'zi qanaqa ishlashini qisqa qilib tushuntiramiz. ID programmasi bizda vazirlik idoralarining kelishuv programmasi boshqa, jamoatchilik muhokamasiga qo'yiladigan tizim boshqa. Bu regulation.gov.uz sayt hisoblanadi. Ya'ni biz o'zimiz ID programmadan kirgizib turib yuborgan raqamimizni qo'yganmiz. Jamoatchilik muhokamasiga chiqayotganda u yerda individual boshqa raqamlar beriladi. Bizani aybimiz shundaki, shuni to'g'irlab qo'yish o'z vaqtida to'g'irlab qo'yish imkoniyatiga ega bo'lgan ekanmiz, buni albatta to'g'irlab qo'yamiz. Bu biz kirgizgan raqamimiz ham tizimda bor, mavjud to'g'ri raqam berilgan, faqat u keyinchalik qayta raqamlanganda o'zgargan. Buni biz to'g'irlab qo'yishimiz kerak. Rahmat. Ikkinchi savol. Kim javob beradi ikkinchi savol? Uchinchi mikrofon. Marhamat, ulandi. Hurmatli Doniyor Avazovich, haqiqatdan ham dunyo tajribasi deganimizda xalqaro tajriba harakatni tashkil etish to'g'risidagi qonun to'g'risida nazarda tutilgan edi. Shuning uchun o'zi aytib o'tilgan barcha davlatlarda yo'l harakati tashkil etish to'g'risida qonun mavjud. Ikkinchi masala, kasalliklar ro'yxatiga keladigan bo'lsak, buni kelib chiqish eng asosiy sababi hozirgi paytda yo'llardagi ahvol. Yo'l transport hodisalari natijasida o'tkazilgan tergov oldi tekshiruv hamda tergov harakatlari natijasida ayrim bir haydovchilarimiz bir qator kasalliklarga chalinganligi, bu kasalliklar aynan shu harakat xavfsizligi rahna solishi sababli bu ro'yxat shakllandi va zarurati tug'ildi. Kasalliklarni tekshirish hamda byurokratizm boshqa bir salbiy illatlarga olib kelish masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi navbatda qonunda ham ko'rsatilgan bu birinchi navbatda haydovchi guvohnomasini ilk bor olayotgan paytda tekshiriladi. Ikkinchisi marotaba bu haydovchi guvohnomasini almashtirish jarayonida hamda har 5 yilda deganimiz bu Sog'liqni saqlash vazirligi bilan tizimlar elektron tizimlar integratsiya qilish yo'li bilan kasalliklar ro'yxati doimiy monitoring olib boriladi mexanizmi yaratilgan. Bu fuqarolarni qo'shimcha ovoragarchilik yo boshqa bir to'siqlarga olib kelmaydi. Yo, bitta savol. Hozir hamma har 5 yilda tibbiy ko'rikdan o'tish kerakmi? Bu tibbiy ko'rikdan majburiy o'tish kerakmi? Ya'ni o'tish shart. Hozirgacha amalda bormi shu narsa? Bu amalda yo'q. Bo'lmasa hozir kiritayotganlar uni hozir ehtiyot bo'lish kerak unda. Yangicha odamlarga qiyinchilik qilyapsizlar ekan. Buni kechirasiz, ikkinchi o'qishda buni yana ko'rish kerak uni. Shunday kasalliklar yozgansizlar, uni hech kim o'qib tushunmaydi. Qonunga kirityapsizlar, har qanday odamga qiyinchilik tug'diradi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu qo'mita bunga yaxshi ishlash kerak. Hatto mana shunaqangi bir vaziyatlar bo'lyapti. Anu bir institut bor, ya'ni nima degan?
Elge sud nima qiladi elge? Sudning ekspertizasi. Yo'q, sud haydovchilik huquqidan mahrum qiladi-ku. Keyin yana sudga murojaat qilib, uni haydovchilik huquqidan mahrum qilish muddati qisqartiriladi. Yana bor yigitning tuxam toshmish kerak ekan. Qaydan chiqqan? U haydovchilik huquqi bor uni. Sud uni haydovchilik huquqidan masalan 1 yilgami, 2 yilgami nima qildi? Mahrum qildi. Bir yıldan ki onu kıskarttırıp verse, yani bari imtihan topşurarken. E bu kaydan çıkan koydu. Şunun için, ben öyle hemen ki bitti hazır, ne dedi, elbette ki frakseler diye şuna kadar takılıp oldum. Bana erkin tagir işlerim, keçeden bir şunundan mesela kıl yapız. Eğer birinci okuşta makulle verse, ikinci okuş geçe hali koradigan cöyle, bir kere olsa cemaatçiliği muhakemesi komiteye mi çıkarış mümkün yani kaydadan? Yani fikir alışımız gerek. Ne mali ki vazirlik, sağlığın saklaş vazirliğe biz yetirazlarımız var. Hurmatli deputatlar, nima deysizlar? Savol javoblar hozir to'xtatsak, ha? Bekmurod aka joyingizga o'tirib tursangiz, qo'mita erkin tagirish o'zingiz nima qiling? Nima qilaylik? Qani, bosh savollar fraksiyalarda ham ko'tarilganmidi? Hurmatli deputatlar, hurmatli spiker, haqiqatda bu qonun loyihasi fraksiyalarning yig'ilishida o'tkazilgan muhokamalarda juda katta savollarga, ko'p savollarga sabab bo'ldi. Hech qaysi fraksiya demak chetda qolmadi, befarq bo'lmadi. Aksariyat deputatlar o'z fikrini, takliflarini bildirdi. Endi mana o'zingizlar muhokamadan ko'rib turibsizlar, qonun ustida, qonun loyihasi ustida ancha ishlash kerak. Shuni hisobga olib, qo'mita tomonidan shu barcha fraksiyalarda muhokamalar bo'lganda, keyin biz alohida bir seminarlar ham o'tkazdik bu masala bo'yicha. Barcha bildirilgan fikrlar, takliflar, tavsiyalarni umumlashtirdik. To'g'risini aytamiz, hozir qonun loyihasi agar qabul qilinadigan taqdirda ikkinchi o'qishga bir variant ham tayyorlab qo'yganmiz, yakuniga yetyapti. Shuni hisobga olib, barcha deputatlardan ushbu qonun loyihasini birinchi o'qishda konseptual jihatdan qo'llab bersanglar, biz ikkinchi o'qishda albatta maromiga yetkazamiz, barcha bildirilgan takliflarni, fikrlarni inobatga olamiz. Hurmatli deputatlar, haqiqatda hammani manfaatiga tegishli qonun, lekin bende hem köp savollar buldu. Yol hareketini teşkil etiş bizde baştaki normalar yoktu bizde doğrusu. Hemme idarelerini bitti vazifesi var. Lekin yol hareketi hapsizliği kırtılayıpken hoşumcu özgürtçileri yani ihtiyatından karışmamız gerek. Hoşumcu fukaraları yükleyedigen narsa buladigen mesela bunu ihtiyat buluşmamız gerek. Nime deysiler? Birinci yokuşta makulla birsek. Doğrusu komite ikinci yokuşta hem tarihlegen varianti hem var. Lekin biz reglamentten çıkalmayımız. Ancakine bu muhakemelerden öttü. Demek deyizler, birinci okuşta kabul kısak buladı mı? Merhamet avazge koyamız. Ahmet, birinci okuşta kabul kılındı. Lekin komiteye cüde katta masuliyet yükleni yaptı. Cüde katta narsanı bölünürler gibi yapsalar. Bana öyle hemen ki, hükümetimiz, İçki İşler Vazirliği, bana mutakhasiler şu yerde. İkinci okuşta yine bir bar koyuyoruz. Kereye basa yine bir muhakemeden ötküzemiz. Bu cüde ciddi kanun. Yol hareketini teşkil etişini alakada karışımız gereği. Lekin onun hapsizlik, onun içiyle, herhalde fukaralarga, transport vasıta egelerge, haydoşlarga, yani koşumça neredeyse 5 yılda bir mertte yani ötesen, yani imtihan tavsiyelersen degen neseler bunun içiyle tıkıp ötküz varış bu meydi. Hatta biz yol hareketi hapsizlik doğrusu kanunu biz yani, hükümetlerine kayıtadan körülü yaptı. Cüde ihtiyat buluşumuz gereği. Bunu araylaştırış benimce doğurmaz. Hürmetli deputatlar bu meseleni ham körüp çıktık. Demek ushbu masala bo'yicha kelgan mehmonlarimizga rahmat aytamiz va ikkinchi o'qishga tayyorlanish vaqtida bizga amaliy yordam bersanglar. Hurmatli deputatlar, yana salomat bo'linglar. Yana bir ikkita uchta masalani ko'rib olsak nima deysizlar? Ma'qulmi? Yoki tanabbus e'lon qilaylikmi? Bari uchta davom ettirishimiz kerak, yana bitta masalamiz bor, ekologiyaga tegishli. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish va qo'shimcha kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi Ekologiya va atrofni muhitni muhofaza qilish qo'mitasi tomonidan ikkinchi o'qishda taqdim etilyapti. Alda Murodov, marhamat. Baxtiboy, qaydasiz, ha, marhamat. Ushbu masala bo'yicha Obla Murodov Narzulla aka shu yerdalar, Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi raisi, Ochilov Jamol Alisherovich, Vazirlar Mahkamasidan Shukur Bahodir Fotorayich, Vazirlar Mahkamasidan Pirov Xurshid Sobirjonovich, Davlat Qo'mitasidan. Marhamat. Birinchi ikkinchi o'qish o'rtasidagi nimalarni aytib bering, o'zgarishlarni.
Assalomu alaykum, hurmatli spiker, hurmatli deputatlar va yig'ilish ishtirokchilari. Mazkur qonun loyihasi O'zbekiston Respublikasi prezidentining respublikada ko'klamni zararlashtirish ishlarini jadallashtirish, daraxtlar muhofazasini yanada samarali tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risida farmonining ijrosini ta'minlash maqsadida ishlab chiqilgan. Unda daraxtlar va butalarning qimmatbaho navlarini kesishga, bunda ko'kilishga, shikastlantirishga yo'l yo'q qilishga olib keladigan loyiha hujjatlarini ishlab chiqqanlik uchun javobgarlik belgilash hamda qonunga xilof ravishda daraxtlarni kesish, bunda ko'p qilish, shikastlantirish borasida huquqbuzarlikka nisbatan ma'muriy sanksiyalarni kuchaytirish nazarda tutilgan. Qonun loyihasi joriy yilning 26-iyun kuni ikkinchi o'qishda Qonunchilik palatasi majlisida deputatlarning taklifiga binoan yana bir bor ko'rib chiqish maqsadida qo'mitaga qaytarilgan edi. Qo'mita tomonidan loyiha deputatlarning taklif va fikrlarini inobatga olgan holda ikkinchi o'qishga tayyorlandi hamda kuni kecha bo'lib o'tgan fraksiyalar yig'ilishlarida ma'qullandi. Hurmatli deputatlar, hammamizga ma'lum, so'nggi paytlarda daraxtlarni noqonuniy kesish bilan bog'liq holatlar barchani tashvishlantirmoqda. Yuqoridagilarni inobatga olib, qonun loyihasining muhimligi hamda dolzarbligidan kelib chiqqan holda madda-madda ko'rib chiqib, ikkinchi o'qishda qo'llab-quvvatlab berishingizni so'raymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Rahmat. Hurmatli deputatlar, nima deysizlar? Xudoyberdiyev savol bermoqchilar, marhamat. Rahmat, hurmatli spiker. Biz kecha fraksiyamiz yig'ilishida shu kiritilayotgan 79-chi moddaning 3-chi qismi bo'yicha o'zimizni e'tirozimizni bildirgan edik. Ya'ni yuridik shaxslarga tegishli bo'lgan yoki o'zlariga biriktirilgan hududlarda daraxtlarni muhofaza qilish va saqlashga doir qonunda belgilangan choralarni ko'rmaganlik dispozitsiyasi bo'yicha qo'llanilayotgan sanksiya bazaviy hisoblash miqdorini 15 barobaridan 20 barobarigacha deb 15 barobar deb o'zgartirilgan edi. Mana bugun yana birinchi o'qishdagi holatga keltirib qo'yilibdi. Lekin kecha bizga shu savolni berganimizda qonun tashabbuskorlari aytgandiki, biz buni 15 barobar deb o'zgartirishimizga sabab birinchi shu 79-chi moddani birinchi qismidagi sanksiyaga to'g'riladik, mosladik deb javob berishgan edi. Bugun yana orqaga qaytishibdi. Shuni sababini bilmoqchi edim. Ikkinchidan barcha sanksiyalarda shu moddani barcha sanksiyalari 5 barobarga o'sha bazaviy hisoblash miqdorini 5 barobarga ham quyi ham yuqori o'sha miqdorlari ko'tarilyapti, lekin aynan shu 3-chi qismga kelganda o'zgarish qolyapti. Shuning sababini bilmoqchi edim. Savol tushunarlimi? Tushunarli. Rahmat savol uchun. Birinchi nima uchun 3-chi qismda o'zgarmadi? 13-chi mikrofonni ulaylar, marhamat tushuntiring. Marhamat. O'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum, hurmatli spiker, hurmatli deputatlar. Shukur Bahodir, Vazirlar Mahkamasining ekologik nazorat bo'limi mudiri. Haqiqatdan kecha Milliy tiklanish partiyasi fraksiyasida shu masala ko'tarilgandi. Ayni bu 3-chi qismdagi yuridik shaxslarga tegishli bo'lgan va o'zlariga biriktirilgan hududlarda daraxtlarni muhofaza qilish va saqlashga doir qonunchilikda belgilangan choralarni sanksiya qismidagi pastki qismini 10 barobardan 15 barobargacha o'zgartirish masalasi birinchi o'qish davrida deputatlar tomonidan taklif etilgandi. Kecha shu masalani yana bu savol bo'lingandi. Biz qo'mita bilan kelishgan holda Vazirlar Mahkamasi tomonidan kiritilgan holatni qoldirishga asos deb hisobladik. Buning ayni sababi bu daraxtlarni muhofaza qilish va shaxs saqlashga oid qonunchilikni buzilishi holati bu daraxtlarning doim ham yo'q bo'lishiga olib kelmas ekan. Umumiy holatda bir qaraganda yoki qurib qolishga olib kelmaydi. O'shaning uchun buni mana pastki qismini o'zgartirish qoldirishga nima deydi kelishuv shu to'xtamga keldi. Rahmat. Ya'ni Vazirlar Mahkamasi kiritganda shu kiritilgan. Keyin gap bo'lgan buni ham oshiraylik deb. Birinchi qismda umuman dispozitsiya deymiz, dispozitsiyada umuman boshqa narsa. Uchinchi qism dispozitsiyasi umuman boshqa narsa. Shuning uchun deylik u yerda nima harakatni yoki qilmishni og'irligi yengillarini e'tiborga olishimiz kerak.
Xuday Berdiyev, marhamat. Rahmat, spiker. Hozirgi o'sha javob berilishi bo'yicha hozir javob bergan shaxs nuqtai nazaridan e'tiborliroq bo'lishingizni iltimos qilardim. Bu Milliy tiklanish demokratik partiyasi ko'tarilganmi yo'q bilmadim, lekin bu masala uzli deb ko'tarilgan. Rahmat. Rahmat. Hurmatli deputatlar, yana savollar. Modda-modda ko'rsak bo'ladimi? Marhamat, qonun loyihasini. Demak, o'zi nechta moddadan iborat? 4 modda ekan. Modda-modda ovoz beramiz, shundaymi? Qonun loyihasining nomi, kirish qismi. 1 modda bo'yicha savollar. Marhamat, ovozga qo'yamiz. Rahmat. 2 modda. Ovozga qo'yamiz. Rahmat. 3 modda. Ovozga qo'yiladi. Va 4 modda ovozga qo'yiladi. Rahmat. Endi 2 o'qishda qabul qilish to'g'risidagi qaror loyihasi bor. Savollar. Ovozga qo'yamiz. Qabul qildik. Keyingi masala 2 moddani 2 qonunni birlashtirish masalasi bor ekan. Qaror loyihasi tarqatilgan. Ma'ruza kerakmi? Menimcha ma'ruza kerak emas. Savollar. Ovoz berishlarini so'raymiz. Rahmat. Endi keyingi masala birlashtirilgandan keyin yangi nom bilan qabul qilish to'g'risida. Nima deysizlar? Bunga ma'ruza kerakmi? Kerak emas, ovozga qo'yamiz. Rahmat, qabul qilindi. Baxtiboy, sizga ham rahmat. Hurmatli deputat qo'mitamiz nomidan minnatdorchilik bildiraman. Hurmatli deputatlar, bitta masala bo'yicha mutaxassislarimiz shu yerda, uni ham ko'rib olsak nima deysizlar? Fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunga pensiya tayinlash tartibini takomillashtirishga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun 2 o'qishda kiritilyapti. Oltinoy, marhamat. To'lanboyevna Mamirova, marhamat. Abroyev Jamshid Ismoilov shu yerdalar. Bizi Moliya vazirimizning o'rinbosarlari, Boboqulov Sirojiddin aka vazirlar mahkamasidan, Haydarov Abdulaziz Abdulahadovich pensiya jamg'armasidan, Shodi Hajiyev, Pardayev Faruxlar bular ham pensiya jamg'armasidan ishtirok etyaptilar. Marhamat, Oltinoy. Assalomu alaykum, muhtaram spiker, hurmatli deputatlar, yig'ilish ishtirokchilari. E'tiboringizga 2 o'qishda havol etilayotgan fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonuniga pensiya tayinlash tartibini takomillashtirishga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi 941 sonli qonun loyihasi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan 2022 yil 11 avgustda kiritilgan. Ushbu qonun loyihasi joriy yil 24 avgust kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasining yalpi yig'ilishida 1 o'qishda deputatlar tomonidan konseptual jihatdan ma'qullangan edi. 2 o'qishga tayyorlash jarayonida qonun loyihasiga konseptual o'zgarishlar kiritilmadi. Qo'mitamiz va ishchi guruh tomonidan qonun loyihasi lingvistika va yuridik texnika jihatdan ko'rib chiqildi va tegishli tahririy tuzatishlar kiritildi. Mazkur qonun loyihasi kuni kecha barcha siyosiy partiyalar, fraksiyalar tomonidan 2 o'qishda ko'rib chiqildi va ma'qullandi. Fraksiyalarda ko'rib chiqish jarayonida
O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi fraksiyasi a'zolari Tulegen va Xushagul Abuyimdan Xudoyberdiyev Zafar Rahimovichlar tomonidan kiritilgan tahririy o'zgartirishlarga doir takliflar berildi va takliflar qo'mita ishchi guruh tomonidan qabul qilindi. Ushbu qonun loyihasining qabul qilinish natijasida dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasidan 2023 yil 1 yanvardan yiliga o'rtacha 275.5 milliard so'm qo'shimcha mablag' talab etiladi. Hurmatli deputatlar, mazkur qonun loyihasi aholining eng ehtiyojmand qatlam bo'lgan nogironligi bo'lgan shaxslarning manfaatlariga xizmat qilishini inobatga olgan holda sizlardan mazkur qonun loyihasini ikkinchi o'qishda modda-modda ko'rib chiqib ma'qullab berishingizni so'raymiz. Rahmat. Savollar. Modda-modda ko'rib o'tsak, nima deysizlar? Qonun loyihasining nomi kirish qismi, ya'ni preambulasiga. Savollar. Birinchi moddasiga. Birinchi moddasini ovozga qo'yamiz. İkinci madde ovozga qo'yiladi. Üçüncü madde ovozga qo'yiladi. Dördüncü madde ovozga qo'yiladi. Rahmat. İkinci o'qishda qabul qilish to'g'risida qaror loyihasi tarqatilgan. Savollar bormi? Ovozga qo'yamiz. Qabul qilindi. Uchinchi o'qishda ham qabul qilish so'raydi oldinga hozir. To'g'rimi? To'g'ri. Nima deysizlar? Qaror loyihasi tarqatilgan, savollar bo'lmadi. Fraksiyalarda juda qizg'in muhokamalardan o'tdi. Qo'mitada ham bir qancha tadbirlarni o'tkazishdi. Menimcha uchinchi o'qishda qabul qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Nima deysizlar? Qaror loyihasi tarqatilgan, ovozga qo'yamiz. Qabul qilindi. Rahmat. Muhtaram spiker, hurmatli deputatlar, qonun loyihasini qo'llab-quvvatlagan uchun qo'mitamiz nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Hurmatli deputatlar, soat 15 gacha tanaffus e'lon qilamiz.